Har bitta bir toza biznes boshlabdi og'alarimiz. Ya'ni shunday 5 litrlik, 10 litrlik suvlar kelib turibdi, ichanda skladda to'lib turibdi. Xullas, manzillarni tushuntirib o'tadigan bo'lsam, Arifki svetoforni bilasizlar, Urganchdan kelaversa shunday o'tasizlar. Shunday birinchi yo'lni ustidagi здание. Beri 10 litrlik, 5 litrlik suvlarni bosib turadi. Toza partiyada shunday Balansli suvlar. Balansli degan suvlar. Bu suvni nima xususiyati bor? Bu suvni shu bola biladi. Hozir men do'konni sotmoqqa chiqib boraman. Bu do'konchilar bilan ishlashadi. Оптом ekan, arzon ekan. Xorazm diler bo'pti. Jarayonda Dumdumlarni do'konidan ketdi 5-10 litr. Dumdumlar do'kondan ketdi. Boshqa do'konchilar bo'lsa ham ishlashadigan shu bola egasi. Beksada shunda nima xususiyati bor suvni, shuni xalq bilsin. Uchun yaxshi. Ha, сахар i borlar uchun yaxshi. Сахар uchun, давление si borlar uchun, keyin qoni quyuqlar uchun. Ha, qon quyilib Foydasi yuradigan odamlarga bor. Yaxshi narsa bor, Bor. Ta'siri. Xullas, kimga kerak bo'lsa, ishlashaman degan biznesmen hamkorlarni taklif qilamiz. Kelasizlar, nomerimni qoldiraman, bemalol xarid qilaman desangizlar, bunday assortiment partiyada ko'p, izi bor buni. Kelasizlar, Buni xarid qilib yoqqan ketasiz. Yeri чисто sog' ekanda. Ondan bundan kelib o'tiribman, bitta срок o'tganmagan, bir sal isi bor ekan. Buniki toza toza. Oqshom kelib tushadi, hozir tushirishmagan chaqirdi, tushirdik, yana ketib botaman do'kondan. Xullas, izi bor bunaqa. Ava. Ko'rib turganlaringizdek, вообще ko'p ekan, 5-10 litrlik kerak bo'lsa ikkita berasizlar.